Yaxshi, avtobusingiz kelmayaptimi? Yuring, o'zim tashlab qo'yaman. Bor, yo'qol toshing te. Xudoga shukur, o'zimni qizim bor. Hozir kelib olib ketadi. O'zizga qarang. Hozir eshiting sevgi hikoyamni siz. Unda qatnashadi bir bolayu bitta qiz. Jinni bozorda sotiladi посуда. Bolani ismi esa Baxtiyorov паскуда. Qiz har doim olib kelardi uchrashuvga pechenye. Bola esa kasal edi, olar edi лечение. 2 yosh baxil edi, qiz 100 kilogramm edi. Hattoki yigitini ovqatini yeb qo'yardi. Паскуда ni polvon qizdan ko'ngli sovib borardi. Uchrashuvda ba'zida qizdan o'zini olardi. Bu sevgi tarixini eshitib hayron qolganman. Vaqtida sigirimga o'zim beda berganman. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim o'ldi mani, janona degan qo'shiqni qiz yig'lab eshitar edi. Bola esa chekada burnini kovlar edi. Паскуда sekin sekin qizga qaramay qo'ydi. U bergan pechenyeni umuman yemay qo'ydi. Endi sevgi hikoyamni finalini jonli ko'ring. Nega yigit o'zgarganin sababini o'zingiz ko'ring. Haydang, jonka, men sizni tanladim. Iya, ozgina kechga qoldingiz-da. Nimaga? Men уже boshqasini tanlab qo'ydim. Mani tanlaganlar-da bular, oka. Iloji yo'qmi? Yo'q. O'shanda o'zingiz mashinamga o'tirmadingiz-ku. Mayli. Nozikcham. Isko pechenye bormi? Kechir mani. Boylikka uchib qoldim. Sen nima deyapsan? Sen hozir men senga umuman tushunmayapman. To'xta, kechirmasdan tur. Nima bo'ldi? Urushasizlarmi? Ajrashyapsizlarmi? Aka, ne urushamiz? Gaplashyapmiz. Urushmayapsizlarmi? Yo'q. Ketdik, Nozik, kechiraver. Zo'r ekan pechenye ekan, a? Uzr endi, sog'ani bo'lib qoldi, ha? Xijolatli bo'lib qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim o'ldi mani, janona.